Farzand tarbiyasi hamma zamonda eng dolzarb masala bo'lgan. Rasulullohning davrlarida ham, bugun ham va bundan keyin ham dolzarbligini yo'qotmaydi. Shuning uchun bugungi kunda yoshlarni ta'lim tarbiyasi eng aktual masala. Har bir ota-ona bunga befarq qarashga zarracha ham haqqi yo'q. Zero payg'ambar alayhisolatu vasallam bu borada bizga chiroyli nasihatni bayon qilganlar. Hech bir ota-ona farzandiga chiroyli odob axloqdan ko'ra qimmatli meros qoldira olmaydi deganlar. Bizning eng katta merosimiz bola-chaqamizga berayotgan ta'lim tarbiyamiz bo'ladi. Har bir ota-ona demak, bugun bola-chaqasining ta'lim tarbiyasiga, ta'lim tarbiya nasihat, ajdodlarimiz qilgan nasihatlarni bugun qilmay qo'ydik. Ajdodlarimiz qiladigan o'g'itlarni biz bermayotmiz bolalarimizga. Bolalarimiz qayerdandir olish kerak-ku. Shuning uchun ota-onalar farzandlarga nasihatni ko'paytiraylik. Farzandlarimizga qoldiradigan uy joyimiz bo'ladimi, mulkimiz bo'ladimi, avtoulovlarimiz bo'ladi. Hech qaysi odob axloqdan ko'ra qimmatli meros emas. Odob axloq chiroyli tarbiya bo'lsa, ana ular undan keyin asqotadi. Tarbiya bo'lmasa, bular hech qaysi uning o'rnini bosa olmaydi.